Preview. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar, sizlar bilan Usta Oybek. YouTube kanalimizda navbatdagi Ubaydan Varshni polavtomatni sizlarga inshaalloh bugun obzorlarni qilib berish harakat qilaman. Bu apparatimiz ya'ni ikkitasi bitta apparat, ham svarka apparat, ham polavtomat. Ikkitasi bittaga joylangan apparat. Ichki konstruksiyasi qanaqaligini, qanaqa yoqishlarini, qancha tok berishlarini apparatni batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Do'stlar, videomizni boshlashdan oldin bizni YouTube kanalimizga Oybekka obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Pastda qizil tugmacha bor, shu qizil tugmachani bosinglar, like bosinglar, kommentariyaga chiroyli fikrni yozishni unutmanglar. Keyin o'sha qizil tugmachani oldida kolokolchik bor, qo'ng'iroqchasini sizlar udeniga qilib qo'ysalar, biz video yangilik obzor qo'yadigan bo'lsak, sizlar birinchi xabardor bo'lasizlar. Keyin Usta Oybekda shaxsiy Telegram kanalim bor, o'sha yerga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Nimaga desalaring, chunki bozorga borganlaringda apparatni qanaqa ichki konstruksiyasi qanaqaligini bilmoqchi bo'lsalar, shu Usta Oybek Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib, apparatni nomini yozasiz va apparatni ichini qanaqaligini, qanaqa ishlashini batafsil o'zlaringa ma'lumotga ega bo'lasizlar. Ubaydan MiG 550 ni apparatini, svarshni polavtomatni ikkitasi bittani qanaqaligini batafsil ko'rib o'rganib chiqamiz. Hozir apparatni ochamiz va o'zlaring ko'rib baho berasizlar. Ketik do'stlar. Bismillah. Buni batafsil ko'ramiz. Komplektda har doimdek derjak massa kablari, svarka apparatiki, shotkasi, polavtomatni derjak kabli, ha, seriozniki o'xshayapti. Endi bunisi apparatni olamiz. Apparat og'irligi yaxshi. Mana bu kabelga tushuntirib o'taman, ko'pchilik so'raydi do'stlar. Gaz bilan ishlatgani, bezga ishlatgani mana shu kabelini u yoqdan bu yoqqa almashtirib ishlatiladi. Ya'ni gaz bilan boshqa perekitga qilinadi, bunga boshqa. Parashka bo'lsam, gaz bezgaz bemalol ishlaveradi. Yana bu yerda har doimgidek zashniklari, dokumentlari, pastda silkalar chiqadi, shu silka orqali kirib svarka apparat, polavtomatdan tashqari boshqa instrumentlarni ham obzorlari, ya'ni o'zlarini silkalarida bor, kirib ko'rishlaring mumkin. Mana apparat Ubay MiG 550. Ham svarka apparat, ham polavtomat. Keyin Ubaydan polavtomatlarda barchasida mikrokontroller tizimidan foydalanilgan ekan, zamonaviy texnologiya. O bu yerda upravleniyalari ichini ochamiz va ichki konstruksiyasi bizga ko'proq qiziq, ichi qanaqaligini batafsil ko'rib chiqamiz do'stlar. Ubay MiG 550. Bu haqida esa tushuntirib o'taman, ya'ni qaysi biriga gaz bilan ishlatgani, bezga ishlatgani o'zim ekki yozib qo'yibdi. Mana shunday holatda mana apparatni ochamiz va ichki konstruksiyasini sizlarga batafsil ma'lumot beraman va ichi qanaqaligini ko'rib olamiz. Apparatni ochamiz bo'lmasa. Do'stlar, apparatni ochildi. Ichki konstruksiyalar haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. Bir qator o'zim kuzatib turib, sizlarga to'liqroq ma'lumot beraman. Usta Oybekka ko'pchilik savol beradi. Mana bu shteker, mana bu kabelni qanday ishlatish kerak? Do'stlar, bu kabelni gaz bilan yoki gazsiz ishlatayotganingizda prikitga qilib almashtirib olasiz. Masalan, gaz bilan ishlatayotgan bo'lsangiz, bu yerga yozib bergan plusga ulab qo'yasiz, plusga ulab ishlatasiz. Agar siz gazsiz ishlatmoqchi bo'lsangiz, bu kabelini minusga ulab qo'yib ishlatasizlar. Shunda effektivni yaxshi yoqadi, chunki bu sinovdan o'tgan, yoqishiga juda ham katta ta'sir qiladi. Gaz bilan plusga ulaysiz, gazsiz minusga perekitga qilib olib qo'yasiz. Svarka apparatni ishlatayotganda shunga ulab ishlatavorasiz. Ichini sizlarga konstruksiyasini tushuntirib o'tib ketaman. Do'stlar, apparatni ichki konstruksiyasi bilan sizlarga tanishtirib chiqaman. Ya'ni ichki tizim qandayligini batafsil ma'lumot beraman. Apparat ishlash konstruksiyasi, ishlash tizimini ko'rib chiqildi. Ishlash konstruksiyasi polmostviy tizimda, bu degani past naprejeniyada ham yaxshi yoqadi degani. Men sizlarga endi ichki konstruksiyasini bir qator tushuntirib beraman. Kirish tomonda bitta kulichator qo'yilgan va plataga keladigan bo'lsak, plata polmostviy tizimda ishlagan, ya'ni ikkita kondensator, ikkita tranzistor mana polmostviy tizimda bo'ladi. Bu esa
pol avtomatga ko'proq konstruksiyasida ishlaydi. Kirish tomonida diodli mostimiz, soda qilib tushuntirib o'taman. Diodli mostimiz 50 amperlik qo'yiling. Asosiy tok kirib, o'zgaruvchan tok kirib, o'zgarmas tok bo'lib chiqib platiga tarqaydi. Transistorlarimiz bu yerda 2tadan 4ta, ya'ni 40 amperlik transistordan qo'yilgan. Bu esa 40N60 NPFD IGBT transistorlardan foydalanilgan. Mostingimiz 50 amperlik. Kirish tomonida kondensatorlarimiz 680 mikrofarada 450 volt do'stlar. Ikkita qo'yilgan. Apparatda blok pitaniyasi tizimiga keladigan bo'lsak, bitta mikrosxemadan foydalanilgan. Bu ham SMD mikrosxemasidan foydalanilgan. SMD mikrosxemasi. Lekin hozirgi hamma pokoleniyada SMD mikrosxemasidan foydalanilyapti, chunki hozir nanotexnologiya o'tib ketilgan. SMD mikrosxemalar ham o'zini yaxshi ko'rsatmoqda. Blok pitaniya tizimi SMD mikrosxemasi bilan kontrollangan impulsiv transformatorimiz. Transistorlar soni 4ta edi. Chiqishga diodli shotkalarimiz 1, 2, 3, 4ta. 40 amperlikdan 4 dona diodli shotka. Asosiy verjayiz kelib ulanadigan diodli shotkalarimiz shular bo'ladi. Shular yaxshi tokni yetkazib beradi. Termodatchiklar, ya'ni apparat qiziydigan bo'lsa, o'zini-o'zi sovutish tizimi, ya'ni o'zini-o'zi bloklarda qoplab qo'yadi. Blok pitaniya tizimini tushuntirdim. Kirishda transistorlar tushunildi. Tizim konstruksiyasi o'sha polimosfet tizimda ishlaydi. Toklarni kontrol qilish uchun sizga aytgan rejimda ishlash uchun tokovi transformatordan foydalanilgan. Bu esa apparatni tamikana qotib tok bo'lgan mahalla kontrol qiladi. Transistorlar kuyishini oldini oladi. Chiqishga impulsiv transformatorimiz gabariti yaxshi va chiqishga eng muhimi drossellar qo'yilgan. Drossel esa svarka apparat yoki pol avtomat rejimida yaxshi yoqishini ta'minlab beradi. Miya tizimiga kelgan bo'lsak, miya tizim alohida tarzda qo'yilgan. Bu esa oldi tomonda tablolarni, pol avtomatdan svarka apparat o'tish rejimlarini hammasini miyasi boshqaradi. Bu miyaga mikrokontroller tizimidan foydalanilgan. Hozirgi texnologiyalar barchasida ko'plarda mikrokontrollerdan foydalanyapti. Mikrokontroller esa barcha vazifalarni bajaradi, ya'ni aytib o'tganimdek har xil rejimlarni, menyularini, konstruksiyalarni, tok berishlarini kontrol qilishni, siz aytgandek yoqish imkoniyatlarini juda ham yaxshi ta'minlab beradi mikrokontroller. Lekin do'stlar, buni bir minus tomoni bor, ya'ni minus tomoni ham qanaqa? Mikrokontroller yaxshi ishlash tizimi, eski tizimga qaraganda yaxshi konstruksiya jihatdan tizimlarni boshqarib beradi, lekin rentgen nurlaridan yoki ko'proq Rossiyadagi do'stlarimiz bu yerga olib kelayotganda rentgendan yoki boshqa narsadan o'tkazayotganda mikrokontrollerda dastur bor, ya'ni dastur orqali ishlaydi. Dastur ishdan chiqib ketib qolishi mumkin. Rentgendan o'tayotganda shuni ham ta'kidlab o'tishim kerak. Mikrokontroller yaxshi. Sizga belgilangan toklarni bir xilda ushlab bergani kontrol qilgani mikrokontroller tizimidan foydalanadi. Oldi tabloda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda tokni va voltajni deb ko'rsatyapti. Volti pol avtomat rejimida har doim voltni kontrol qilgan, voltni ligirovka qiladi, ya'ni kuchlanish past baland bo'ladi. Svarka apparat rejimida esa current, ya'ni tokni kontrol qiladi. Bu yerda ikkita tablo bor, temperaturani set borligini va bu yerda o'sha sariq yoki qizil svetchasi bo'ladi, ya'ni apparat qiziydigan bo'lsa o'zini-o'zi bloklab qo'yadi. Oldi tomonga keladigan bo'lsak, bitta knopka bilan svarka apparatdan pol avtomatga, pol avtomatdan svarka apparatga va bu yerda rejimlari bor. Shu rejimlarga qo'yib ishlatishingiz mumkin. Ham oldiga ham yozib qo'ygan mikrokontroller tizimidan foydalanilgan deb. Mikrokontroll tizimi iloji yo'q, hozirgi barcha texnologiyada mikrokontroller tizimida foydalanib o'sha dastur orqali ishlab sizga kerakli qulayliklar tuzib beradi. Bilsalaring, o'zim ham mikrokontrollerga dastur tuzish bilan shug'ullanaman. Ancha yillardan beri asosiy ishlarimizdan bittasi o'sha dasturlash, tizimlash, kompyuterlashtirish bizning sohamizga kiradi. Shuning uchun bu konstruksiya mikrokontroller tizimini juda ham yaxshi tushunaman. Shuning uchun oldini ola aytib o'tib, sizlarga tushuntirib o'tib ketyapman. Mikshtekerni tushunalik. Agar gaz bilan ishlatadigan bo'lsangiz plusga, gaz ishlatadigan bo'lsangiz minusga, bu yerda ham oldiga ham yozib qo'yilgan. Xo'p, simda chiqish motorchigi uchun bitta motorchikdan foydalanilgan. Motor ventilyatsiya tizimi, kuler tizimi kichikroq. Lek barchasi tushunarli. Plata haqida batafsil ma'lumotni berdim. Endi buni yopamiz va qancha tok berishlarini sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman va yoqishlarni ham bir qator ko'ramiz. Toklarini ko'ramiz, qancha tok beradi, qanaqa shularni sizlarga tushuntirib ketaman. Do'stlar, svarka apparatimizni qancha tok berishlarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni svarishni pol avtomat ikkitasi bitta. Qancha tok berishini batafsil ko'rsatib o'tib ketaman. Oldi tabloda ko'radigan bo'lsak, oldi tabloda bitta knopka bilan svarka apparatdan pol avtomatga, pol avtomatdan svarka apparatga o'tadi. Multifunksional. Xo'p, bitta knopkani bosganimizda pol avtomat va svarka apparat
ikkinchi rejimda turibdi. Ikkinchi rejimimiz bu, ya'ni gaz bilan bez gaz ishlatish uchun. Hozir birinchisi, ikkinchi turgani bu gaz bilan ishlatiladi. Ikki yana bitta knopkani bossak, ikkinchisi bu bez gaz ishlatadigan bo'lsa, shunga qo'yib olasiz. Bu mikserni endi menimcha aralashma bo'lishi kerak. Tik funksiyasi ham bor ekan va oxirgisi MMA. Birinchisi mana MMA svarishni apparat. Bitta knopka bilan almashadi. Ikkinchisi bu gaz bilan ishlatgani, uchinchisi bez gaz poroshkovoy sim bilan mix deyapti, aralashma bo'lishi kerak men o'ylashim bo'yicha. Uchinchisi tik funksiyasi ham bor ekan, tik ishlatadiganlarga. Bu qo'shimcha funksional bo'lishi kerak. Birinchisiga olamiz, MMA ga olamiz va tokini boshlang'ichda o'qitib ko'ramiz. Qancha tok beradi? Tak. Sekin asalikni ko'taramiz va maksimum ochganimizda 140 amper tok beradi. 550 da 140 amper tok, do'stlar. Ligrovkalar yaxshi. Maksimum ochganimizda 140 amper tok. 140. Pasaytiramiz mana shunday holatda. Maksimum 140. Endi kelinglar, past tokda, past kuchlanishda qanday bo'ladi? Napriženiyamizni ko'ramiz. Hozirda 220. Pasaytirib ko'ramiz. 160. Kam tak bor. Ochamiz va maksimum 140. Demak, past tokda ham yaxshi. Qo'shiqlarni ko'ramiz. Napriženiya pasayligi uchun, pastligi uchun ko'taramiz. Qo'lchigini ko'ramiz. Tokni ochishimiz kerak. Qo'lchig. Qo'lchiglar bor. Yaxshi. Mana shunday holatda mana. Yaxshi. Yaxshi. Mana do'stlar, qancha tok berishlarini realni ko'rdik. Nita 140-150 amper maksimum tok beryapti. Endi buni bir yoqishlarini bir qator ko'ramiz do'stlar. Ubay MiG 550. Do'stlar, endi Ubay MiG 550 da yoqishlarini ko'ramiz, qanday yoqadi, qancha tok beradi, buni ham ko'rib o'tib ketamiz. Xo'p, svarishni polavtomatda bez gaz, regulyatorlar polni ochiq, bez gaz ishlatgani minus ko'vladik, plus massa bo'lib turadi. Demek minus bu tomondan boran. Ko'ramiz. Yaxshi. Qancha tok? Maksimum ochiq. Tokimiz qancha? 100 amper. 100 amper maksimum. Pasaytirib ko'ramiz. Aytganda men svarish emasman. Mumkin. Oldim, hozir noto'g'ri ishlatgan bo'lsam. Shunday holatda yoqyapti, pasaytirib yoqib ko'ramiz. Shunday holatda. Pol avtomat rejimi yo'q, shunaqa mana. Endi sizlarga svarka apparat rejimida qanday yoqadi, buni ham ko'ramiz do'stlar. Svarka apparat pol avtomat rejimida mana shunday yoqyapti. Svarka apparat rejimini tekshiramiz. Svarka apparat rejimi to'plarimiz maksimum ochiq. Thank you.
Hop. Tuk tuk pasaytırıp koyarız. Yüzlantır. Gel salama böyle. Yakınsız. Svarka aparat rejimi, pul avtomat rejimi. Ben şunu halatta, bana Ubay MiG 550. Dostlar, selamlar, Stoybek oldu. Hazır çakar demimiz. İnşallah YouTube kanalımı güzel tutsalayım. Bana bunda yan gelgilerden Svarka aparat abzorlarını YouTube kanalımıza joyla borçlu hareket kılamız. YouTube kanalıya abone olup koşuysan çıkmazdan. Hazır çakar demeyim ben. Telegram kanalımı Stoybek'e otup abone olup bilir. Ubay MiG 550'de abzoruna kılık. Hazır çakar.